Assalomu alaykum do'stlar. Money Club kanaliga xush kelibsiz. Xo'sh akalar, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda internetda o'z kanalimiz orqali pul ishlash haqida biroz gaplashib o'tamiz. Qanday qilib? Bu CPA partnyorka orqali do'stlar. CPA partnyorka bu nima? Masalan, sizda igrovoy kanal bor, ya'ni YouTube'da o'yinlar bo'yicha kanal bor. Siz shu kanaldan pul ishlamoqchisiz va shunga yarasha reklamadatel topmoqchisiz. Internetda ko'plab saytlar bor, CPA partnyorkalar. Ulardan biri AdmiTab do'stlar. Bu yerda reklamadatelni shaxsan o'zi platformaga murojaat qiladi. Masalan, menda mashinaqa o'yin bor. Agar mana shu o'yinga har bitta ro'yxatdan o'tgan va har bitta o'yinni ko'chirib olgan odam uchun men faloncha so'mdan pul beraman deydi. Ya'ni aktivni igrok uchun. Sizga o'xshagan, masalan, sizning YouTube'da kanalingiz bo'lsa, kirasiz, zayavka tashlaysiz, oldin birinchi AdmiTab'dan ro'yxatdan o'tib, kanalingizni ko'rsatasizlar AdmiTab'ga. Keyin o'sha partnerskiy programma uchun zayavka tashlaysizlar. Masalan, bu kanaka bo'ladi. Mana ro'yxatdan o'tganingizdan keyin mana shunaqa joy chiqadi, mana ko'ryapsizlar. Va bu yerda har xil yo'nalishlar bor. Chap tarafda kategoriya bo'limida turizm, internet magazinlari, internet uslugi, finansiy programma, onlayn igri, mobilni programma juda ham ko'plab nimalar bor. Masalan, onlayn igrini tanlaydigan bo'lsak, bu yerda onlayn o'yinlar turadi, do'stlar, mana e'tibor beringlar. Next RP, Raid Shadow Legends, Enlisted, Kinguin bor mana, Eneba degani bor, yana Raid Shadow Legends, Empire degan o'yinlar bor, Dragon Contract mana, juda ham ko'plab o'yinlar mana, Fortnite. Bulardan pul ishlash mumkin. Qanday qilib? Masalan, sizlar mana Next RP ni reklama qilmoqchisizlar, Next RP ni. Ichiga kiriladi. Stavka 25 rubldan 100 rublgacha. E'tibor beringlar. Effektivni registratsiya, ya'ni sizning silkangiz orqali ro'yxatdan o'tgan har bitta foydalanuvchi uchun 25 rubldan 100 rublgacha pul beradi. Buning uchun mana e'tibor beringlar, o'qinglar. Geo targeting, RF SNG. SNG bu bizni nimamiz, regionimiz. Bu to'g'ri keladi. При использовании таргетинг рекламы MyTarget, Target ВКонтакте и прочее. Силовое аудитория мужчины от 25 лет. 25 yoshdan kattalar uchun. Mana. Bunga zayavka tashlash kerak bo'ladi. Ya'ni masalan, mashi nimani, mashi nimada ishlamoqchisizlar? Pride moderatsiya tugmasini bosasizlar va bu yerda nima ruxsat berilganligi yozilgan. YouTube kanallar, mana YouTube kanal uchun ham ruxsat berilgan ekan, mana polni regionlar e'tibor beringlar. O'zbekiston ham bor mana, bizga kerakli. Prinyat bosiladi. I vsyo, moderatsiya 5 kun ichida taxlab ko'rib chiqiladi. Plasatka, ya'ni o'zingizni, kanalingizni bu yerga qo'shish uchun nastroyka bo'limiga o'tadigan bo'lsak, o'ng tarafda plasatka degan joy bor, mana e'tibor beringlar. Mana shu joyga mana dabavit' novi plasatku tugmasini bosasizlar va bu yerda strana belgilanadi. Masalan, sizlar KSS davlatdan ochganingizdan O'zbekiston bo'lsa, O'zbekistonni tanlaysizlar, bu yerda O'zbekiston bor. Shu orada bor edi, hozirgina o'tib ketdi mana O'zbekiston. Kategoriya, mavzu, kanalni mavzusi qanaqa, onlayn o'yinlarmi? Dale bosiladi va bu yerda o'zingizga kerakli nimani tanlaysiz. Masalan, agar YouTube bo'lsa, sotsialni set belgilanadi bu yerda. Dale mana qaysi biri? YouTube albatta. Dale bu yerga kanalingiz nomi va kanalingiz silkasi yoziladi va gotov tugmasini bosiladi, do'stlar. Ana undan keyin sayt moderatorlari buni tekshirib chiqadi, do'stlar. Ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin boyagi tashalgan zayavkani deta 5 ish kuni ichida ko'rib chiqiladi va agar kanalingiz ularga yoqadigan bo'lsa, mana shunaqa hol mashinaqa ahvolga o'tadi, mana ko'ryapsizlar, mana. Menda Fortnite ulangan, ya'ni Fortnite uchun 0.60 evrodan 1.5 evrogacha to'lanadi. Faqat buni geosi sal boshqacharoq. Ya'ni asosan Yevropa uchun to'laydi bu. SNG davlatlari uchun
to'lamaydi menimcha. Shunaqa do'stlar. Lekin bu yerda boshqa ko'plab nimalar bor. Bizaga kerakli programmalar, har xil saytlar, har xil mobilni ilovalar juda ham ko'plari mavjud. Xohlovchilar bo'lsa kirib, qiziqib ko'rib, mana bu joyda mana internet magazinlar, xohlasanglar onlayn o'yinlar, keyin yo bo'lmasa mobilni programmalarini ham tanlashinglar mumkin. Mana mobilni trafik. Bu yerda juda ham ko'plab nimalar bor. Bemalol ishlashinglar mumkin do'stlar. Asosiysi saytingizda, ya'ni kanalingizda reklama bo'ladi. Ya'ni reklamasiz ketmaydi hech bir narsa. Shunaqa do'stlar. Agar xohlaganlar bo'ladigan bo'lsa, bemalol ulab nima qilishlari mumkin. Mana bu joyda ulangandan keyin mabodo zayafkangiz qabul qilinsa, kanalingiz ularga yoqsa, mana shu joydagi silka orqali o'yinga odamlarni yoki dasturga yoki bo'lmasa programmaga odamlarni mana shu silka orqali taklif qilib pul ishlashinglar mumkin bo'ladi do'stlar. Dasturdagi ishlagan pulingiz главный bo'limga o'tadigan bo'lsanglar o'ng tarafda chiqib turadi. Masalan, menda 0.60 sent bor. VVST tugmasi orqali pulni chiqarib olishinglar mumkin bo'ladi do'stlar. Chiqarib olish minimal summa saytda 10 dollarni tashkil etadi adashmasam. Mana bu joyda nastroykaga o'tib, sposob выплаты degan joyda o'zingizga kerakli nimani tanlashingiz mumkin bo'ladi. Oldin mana bu joylarni belgilab chiqasizda hammasini. Masalan, qaysi joyda yashashingizni, O'zbekiston bo'lsa O'zbekiston yoki boshqa davlatda bo'lsangiz, boshqa davlatni belgilab, mana shu joyni o'zidan pul chiqarish nimasini nastroyka qilib olishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Shu joyni o'zidan. Shunaqa. Yuqoridagi sayt akalar juda ham ko'plab vaqtlardan beri ishlab to'lab kelayotgan saytlardan biri hisoblanadi. Xohlovchilar bo'lsa kiringlar. Bemalol veb-saytingizlar bo'lsa yoki bo'lmasam Telegram kanal, u ham ketaveradi. Instagram u ham bo'laveradi. Istoriya orqali reklama qilib ishlashingiz mumkin bo'ladi. Ana undan keyin YouTube kanal bor. Ular orqali ham bemalol ishlab, mana shu platformadan reklamalar olib ishlashingiz mumkin bo'ladi. Faqat bu DSTV uchun to'laydi. DSTV degani boya aytganimdek, haqiqatdan ro'yxatdan o'tish kerak, ko'chirib olish kerak. Xuddi shunaqa nima uchun pul to'laydi. Shunaqa. Sayt juda ham ajoyib. Xohlovchilar bo'lsa kirib bemalol ishlashlari mumkin. Shu bugungi hozirgi qisqacha roligimiz mana shundan iborat edi. O'ylaymanki, rolik sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Albatta, videoyimiz sizlarga yoqgan bo'lsa, like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan har doimgidek Money Club kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin, boringizga shukr. Do'stlar, katta rahmat.